O'zbekistonda koronavirusga chalinish holatlari kamayib, sog'ayganlar qatori kengaymoqda. Rasmiy ma'lumotlar ana shunday deydi. Ammo cheklov choralari hali amalda, aksar odamlar uyda o'tiribdi. So'nggi bir oy davomida asosiy mavzuga aylangan koronavirus va unga bog'liq xabarlar o'z o'rnini boshqa masalalarga bo'shatib berayotgandek. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarni qizdirib turgan mavzularning tibbiyotga mutlaqo aloqasi yo'q. Keling, bugun ulardan biriga to'xtalsak. Toshkentni bosib olishda halok bo'lgan Chor Rossiyasi askarlari xotirasiga qurilgan butxonaning qayta tiklanishi atrofida yuzaga kelgan bahs-munozara ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentini tom ma'noda portlatib yubordi. Butxona 1865-yilda Toshkentni bosib olishda halok bo'lgan rus askarlari xotirasini abadiylash maqsadida 1886-yilda barpo etilgan. Sovetlar davrida qarovsiz qolgan ushbu butxonani qayta tiklashga hukumat topshirig'i bilan o'tgan yilning sentyabr oyi oxirida kirishilgan edi. O'tgan hafta butxona ta'miri tugallangani haqidagi xabar chiqishi bilan u o'zbek tilli foydalanuvchilar orasida shov-shuvga aylandi. Asosan tanqidiy ruhda bildirilayotgan fikrlarda butxonani qayta tiklashga ko'rsatma bergan mansabdorlar bosqinchilarni ulug'lashda ayblanayotganini ko'rish mumkin. Hattoki butxonani qayta tiklash bilan mansabdorlar o'zbek millatiga sotqinlik qildi qabiladagi fikrlarni ham o'qish mumkin. Chor Rossiyasi qo'shini 2 oylik harakatlardan so'ng 1865-yilning iyun oyida Toshkentni bosib olishga muvaffaq bo'lgan edi. Tarixiy manbalarda ushbu bosqin davomida ko'plab shahar himoyachilari va tinch aholi vakillari halok bo'lgani, shahar ichidagi uylar va istehkom binolarga o't qo'yilib, vayron etilgani yozib qoldirilgan. Ko'p sonli tanqidchilar Toshkentni ana shunday bosib olishda ishtirok etgan askarlarni ulug'lovchi butxonaga hukumat e'tibor qaratgani tushunarsiz holat ekanini ta'kidlaganlar. Biroq ayrim rusiyzabon o'zbekistonliklar butxonaning qayta tiklanganini olqishlab chiqqan. Mavzuga Rossiyaning yetakchi jurnalistlaridan Dmitriy Kiselyov ham e'tibor qaratgan. Jurnalist butxonaning qayta tiklanishi davlat byudjetidan amalga oshirilganiga alohida urg'u bergan. Ba'zi fikr bildirgan insonlarning so'zlariga ko'ra, butxonaning qayta tiklanishi fojia emas. Ular tarixning bir bo'lagi bo'lmish bu imoratdan voz kechib bo'lmasligini aytadi. Ammo boshqalar O'zbekiston bo'ylab ko'plab tarixiy obidalar qarovsiz yotgan bir paytda hukumat nega aynan mustamlaka davriga oid yodgorlikka e'tibor qaratganidan taajjubga tushgan. Ayrimlarning taxminiga ko'ra, O'zbekiston hukumati Rossiya bilan aloqalarni yaxshilash maqsadida ushbu ishga qo'l urgan bo'lishi mumkin. Rasmiy Moskvaning joriy siyosati postsovet hududida Rossiya ta'sirini oshirishga intilishi bilan ma'lum. BBC bundan 7 oy muqaddam butxonani tiklash ishlari endi boshlangan kunlarda mustaqil tahlilchi Anvar Nazir bilan suhbatlashgan edi. Endi bilasizmi, agarki normal vaziyat bo'lganda davlatimiz har bitta tarixiy sahifaga, har bitta tarixiy obidaga bir xil baravar qaraganda va hozirgi tashqi siyosiy omillar boshqacha bo'lganda men buni oddiy qabul qilardim. Chunki aytardimki, ha, bu tariximizning bir qismi deb. Ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in bahslarga sabab bo'layotgan boshqa bir mavzu ham Rossiya ta'siri, aniqrog'i til masalasi bilan bog'liq. Xabaringiz bo'lsa, bundan bir necha kun avval Adliya vazirligi davlat tilida ish yuritmagan mansabdor shaxslarni javobgarlikka tortish taklifi bilan chiqqan edi. Adliya vaziri Ruslanbek Davletov tomonidan imzolangan taklifda davlat organlari va tashkilotlarida ish yuritishda davlat tili haqidagi qonun hujjatlari talablariga rioya etmagan mansabdorlarga jarima solish to'g'risida so'z boradi. Aslida amaldagi qonunchilikka ko'ra davlat idoralarida davlat tili hisoblanmish o'zbek tilida ish yuritish belgilab qo'yilgan. Biroq O'zbekistonning mustaqillik yillari davomida bu qoidaga rioya qilinmagan, davlat hujjatlari idoralardagi yozuv chizuvlarda asosan rus tilidan foydalanilgan va hatto qonunlar rus tilida qabul qilingan. Adliya vazirligi kiritgan taklif ham butxona mavzusi kabi ijtimoiy tarmoqdagi fikrlarni ikkiga bo'lib yuborgan.
Ko'plab rusiyzabon o'zbekistonliklar mazkur taklifni ochiqdan ochiq millatchilik nishonasi o'laroq tasvirlab, davlat tilida ish yuritish talabi mamlakatda yashayotgan boshqa millatlar huquqlarini toptashini ta'kidlagan. Bu fikrni bilvosita dastaklagan boshqa fikr bildiruvchilar esa tilning ahamiyatini jarimalar bilan qo'rquv solish orqali oshirib bo'lmasligini aytgan. Bir tomondan esa o'zbek tilida fikr bildirgan faollar Adliya vazirligi taklifini qo'llab-quvvatlaganlar. Ularning ta'kidlashicha, o'zbek tili qonunan davlat tili, aholining 90%dan oshig'i bu tilda so'zlashishi hisobga olinsa, xalq tilidir. 26 aprel kuni Adliya vazirligi bloger va jurnalistlarni masalani noto'g'ri talqin qilmaslikka chaqirib, davlat tili to'g'risidagi qonunlarga rioya etish talabi boshqa millatlar huquqini poymol qilmasligini bildirgan. Vazirlik ushbu taklif mamlakat ahlining istalgan tildan foydalanish huquqini cheklamasligi, balki amaldagi qonun talablari asosida faqatgina davlat tilida ish yuritmagan mansabdorlarni javobgarlikka tortishni ko'zda tutishini ma'lum qilgan. Umuman olganda, ijtimoiy tarmoqda boshqa qiziq fikrlar ham ko'zga tashlanadi. Ayrim foydalanuvchilar epidemiya ortidan kiritilgan cheklovlar tufayli aholining katta qismi iqtisodiy muammolarga botib borayotgan bir paytda nega butxona va til kunning asosiy mavzusiga aylanayotganini savol ostiga olgan. Ular hozirgi kunda asosiy e'tibor qiyinchiliklardan qanday chiqib olishga qaratilishi lozimligini aytganlar.